Ha, studentlar, o'qish ham tugabdi mana. Ha? Maqola aytaman, davom ettirasizlar. Bo'ldi, gap yo'q. Oz-oz o'rganib, dono bo'lur. Qatra-qatra yig'ilib, Baloyam bo'lganing yo'q-ku, 4 yil o'tib ketdi. Ish ishtaha ochar, Diplomni olgan qishloqqa qochar. to'xta, javob berib ol. Shoshilgan qiz Kursdoshimiz Gulina aytyapti. Akademический olib erga tegib ketdi. Buzoqni yugurgani somonxonagacha. Talabani yugurgani kafedragacha. Дальше hech qayerga bora olmaysan hamda. Bir bolaga 7 mahalla otor. Bitta talabaga 7 ta tutor xo'jayinchilik qiladi. Keldingmi, ketdingmi? Kontraktingni to'ladingmi? 7 o'lchab, Yaxshilab o'ylab ko'rib, keyin o'qishga topshiringlar. Bo'lmasam 4 yil o'tib ketganini bilmay qolasizlar. Nonni katta tishlasang ham Nonni ham katta-katta tishlash kerak, ovqatni ham katta-katta yeb ichish kerak. Bo'lmasa mononga o'xshab oshqozonni yaza qilib qo'yasizlar.